Ha? Keldingizmi? Nimalarni boshlab qo'ydingiz siz Lola? Shu gaplar rostmi? Nimaga rost bo'larkan oyijon? Meni singlim tarbiyali qiz. Gapni uzoqdan olib kelma. Borini ayt. Lola, tekshirtirsa uyalib qolmaysizlarmi? Haligi. Demak, mehri adashmagan, to'g'rimi? Lola, qayoqdagi bir buzuq singlingizni meni guldek o'g'limga tiqishtirmoqchi bo'ldingizmi, a? Nega jim turibsiz? Tilingizni yutvardingizmi? Singlim unaqa, meni singlim bunaqa deb maqtab yotuvdingiz-ku. Alisher bolamiz sizga nima yomonligi tegdi, a? Nega birov tekkan oshni meni bolamga bermoqchi bo'ldingiz, a? Nega siz hammasini bilib turib to'yga boshladingiz? Nega? Lola, gapir. Men bilmagandim. Nimani bilmaganding? Meni jigarimni hayoti barbod bo'lishidimi? Shuni o'yladingmi? Lola, to'y kunini belgiladik. Zaksdan ham o'tib kelishdi. Sarf xarajatlar bo'ldi. Endi nima bo'ladi? Elga ovoza qildik. Nega bunchalik xudbinlik qildingiz, Lola? Seni ukamda nima qasding bor edi? Ay, Seningni nomini oqlashmidi maqsad? Ha, nima? Asal bechora aldanib qoldi. Aldanib qolgan qizni uni sha'nini tiklashni xohlagandim. Aybmi aldanish? Oyijon, Meni oilamchi, meni bolamni taqdiri nima bo'ladi? Uni or nomusi, yigitlik g'ururi nima bo'ladi? Yer bilan toptaldi-ku, Men sizdan buni kutmagan edim. Men sizni kelinim emas, qizim degan edim, Lekin siz dushmanimni ishini qildingiz. unaqa dema oyijon. Oyijon demang meni. To'y kuni Asalli shu siri ochilib, hammaga sharmanda bo'lsa nima bo'lardi, Siz mana shularni o'yladingizmi? Lola, men sizdan qattiq noroziman. Oyijon. Oyijon demang meni.